biz imomga iqtido qilayotgan paytimizda namozdagi ba'zi bir tasbehlarni takbirlarni demak namozni ichidagi ba'zi bir demak duolarni ayta olmay qolamiz niyat qilib namozga kirishdik demak imom sano o'qidi undan keyin demak fotiha surasini boshladi fotiha surasini jahl qilib boshladi demak orqadan ergashib turgan odam ollohu akbar deb bi imom bilan ketma ket tahrimaga qo'l ko'tarib demak qo'lini bog'ladida sano o'qishga ulgurmadi shunaqa holatda yoki bo'lmasa vitr namozlarimizda endi hozir jamoat namozi yo'qku vitrda ramazon oyida ko'proq bo'ladi bu demak ramazon oyida jamoat bilan vitr namozini o'qib turgan paytimizda qunut duosini o'qishlikka ulgurmasligimiz yo rukularimizda sujudlarimizda tasbehlarga ulgurmasligimiz yo o'sha şey qa'dada o'tirgan paytimizda attahayotni o'qishlikka ulgurmasligimiz yoki bo'lmasa qadatul ahilada oxiriga o'tirishlikda demak salovatlarga va duolarga ulgurmasligimiz demak imomga imomni tez o'qishligi yoki bo'lmasa bizni sekin o'qishligimiz va hokazo shu shartga ko'ra demak biz olmay qolyapmiz buni hukmi qanaqa e, avvalambor e, musulmon odam e, besh vaqt namozini o'qiydigan inson namozni hamma hukmlarini bilishligi uni zimmasidagi farz hisoblanadi vojib sunnat va e farz mufsidlarini demak namozda nima narsa makruhu nima narsa namozni demak shartlariga kiradi bu narsani hammasini bilishimiz kerak nimaga chunki namozimiz farzni tark bo'lishi bilan buziladi namozda biron bir farz tark bo'lsa u xoh qasddan bo'lsin xoh qasdsiz bo'lsin namozimiz buziladi namozda vojibni tark bo'lishi sajda sajdatu sahf bilan demak unutish sajdasi bilan butun bo'lib ketadi agar vojibni qasddan tark qiladigan bo'lsak namozimiz buziladi bu ikkinchi hukm bo'lsa sunnatlarni tarklari bor va hokazo va hokazo demak namozni buzadigan va buzmaydigan amallar arkorlar bor shuning uchun demak namoz o'quvchi har bitta inson bu narsalarni hukmini yaxshi bilishi yani kerak biz bugun demak shu imomga iqtido haqida aytamiz boya sanab o'tganlarimiz demak birinchisi sanoni o'qishlikka ulgurmadik sanoni hukmi sunnat demak imomni qiroatiga ergashish eshitishlik vojib bo'ladi demak sanoni o'qishga kirishgan odam agar imom fotihani o'qishlikni boshlasa kelgan joyiga to'xtatadi bo'ldi demak undan endi sano soqit bo'ladi o'qimaydi endi undan keyin rukuda rukuga bordi rukuga borib turdi bir marotaba subhana robbial adim kalimasini aytdi bir marta aytdi yo ikki marta aytdi uch martaga ulgurmadi demak bir marta rukuda turgandan keyin turish farz demak mo'tadil holatda bir marta ruku qildi demak o'sha rukuni kayfiyati paydo bo'ldi endi bir marta yo ikki marta aytgandan keyin imom allohu akbar yo allohu liman hamida deb turib boshini ko'taradigan bo'lsa demak orqasidan ergashuvchi ham boshini darhol ko'taradi demak oxirigacha qolib bitta o'qiganidim endi ikkita o'qishim kerak uchta o'qishim kerak demaydi demak allohu liman hamidahga ergashib boshini ko'taradi sajdaga boradi sajdada ham xuddi shunday demak bir marotaba aytdi yo ikki marotaba aytdi ulgurmadi uchta aytishlikka uchta aytish sunnat imomga ergashish vojib shuning uchun demak allohu akbar deb sajdada ham boshini ko'tarib imomga ergashadi endi ikkinchi rakatda o'tirgandagi attahayotni o'qishlik birinchi qa'dadagi demak attahayotni o'qishlik attahayotni o'qish At vojib bo'ladi imomga ergashish ham vojib demak imomga iqtido qilib o'qiyotgan inson attahiyotni o'qi olmay qolsa imom allohu akbar deb o'rnidan turib ketsa oxirigacha o'qiydi oxirigacha yetkazib qo'yadida undan keyin u de ham turadi nimaga chunki ikkalasi ham vojib bo'lganligi uchun bitta vojibni ikkinchi vojib uchun tark qilmaydi oxirigacha o'qib keyin keyingi vojibga ergashadi oxirgi rakat qoldi demak oxirgi rakat masalasida ham demak oxirgi rakatda attahiyot vojib attahiyotni o'qimasdan turib imom salom berib qo'ysa ya'ni u o'qimasdan turib ergashuvchi odam salom beradigan bo'lsa oxirigacha o'qib keyin salom beradi undan keyin salovatul ibrohimiyani agar o'qiyotgan paytda imom salom bersa salovati ibrohimiyani demak oxirgi qa'dadagi duolarni o'qishni hukmi sunnat demak imomga ergashish vojib shuning uchun demak salovatga kelgan paytda imom salom bersa imomga qo'shilib imomga ergashib salom beradi